Assalomu alaykum qizlar jonlar. Sizlar bilan bugun birgalikda mol tilini ajoyib bir usulda tayyorlaymiz. Sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Birinchi bo'lib, mol tilini yaxshilab yuvib, tozalab, botadigan darajadagi suvga yarim soatga qaynatib olamiz. Pishirmaymiz. Yarim soatla qaynagandan keyin uni olib, o'sha issiqligida yuvib bo'lsa ham bo'ladi. Shu ustidagi terisini, po'stini shilib olamiz. Bunaqa qilib pishirganga molli tiliga maza kiradi, tabim tortmaydi. Bitta suvga to'g'risi bitta suvga boshdan oxirgacha qaynatishligi shu uchun shu usulda pishiraman. Sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Shunaqa qilib tilni hamma po'stini shilib olib, keyin unga tuz, zira, murchlarni sepib yaxshilab marinovat qilib olamiz. Ko'rib turganlaringizdek, qaynab chiqqandan keyin tozalash anchagina oson bo'ladi. Mana men ikkiga bo'ldim, sababi endi buni mantiqazonimga pishiraman va mani mantiqazonchalarim kichkina. Shuning uchun til juda ham katta edi. O'shanga yetarli darajada ikkiga ajratib oldim va o'sha tuz, murch, zira sepib yaxshilab hamma joyiga yedirib chiqdim. Bunaqa qilganga o'sha molli tiliga ziralarni, tuzni hammasini ta'mi o'tadi. Pishgandan keyin umuman keragi yo'q unaqa narsalarni qo'shishdi. Mana til o'zi tayyor bo'ldi. 2 soat, 3 soat vaqt davomida past olovda mantiqazonga pishirib olamiz. Ko'rganlaringizdek, juda ham chiroyli ham foydali, o'zini vitaminlarini saqlab qoladi. Juda ham yumshoqqina bo'lib, tamlari o'ziga singib pishadi. Sizlarga ham yoqdi degan umiddaman. Xayr, sog' salomat bo'linglar.